Azizler, kunak ve samimi aman dasturunu devam ettiremiz. Yana bir bora barchangizga xayrli kun. Biz mana fazli mehmonxonadamiz. Sababi oddiy, çünkü kutilgan mehmonimiz keldilar. Topa doğru, mehmon kelar eşikten, rızkı kelar teşikten deyişadi. Bugünkü mehmonimiz ham nasib bo'lsa quruq qo'l bilan emas, chiroyli bir tabassum ve yaxshi kayfiyat bilan bizni xursand qilish istagidalar. Albatta, koreyalik kelin, Zulmat kabi filmlerdeki roller bilen halkımız muhabbetini kazana olgan aktrisa. Koreya telekanallardan biri de teleboshlovchilik qilgan ajoyib iste'dod sohibasi. O'zimizni Dildoraxon Hoshimovani taklif qilamiz. Kutib olamiz. Annyeonghaseyo. Girmekün bu kaldı. Kaçan kitas? Ne mi işiz var ki işler biraz? Günden kitas. Mihman gelmiş ne kadar dedim. Kaçan kitas dedim. İş kız ab getin ya mahkedim. Can can deyip getirdim. Çünkü o zaman Ali Kareys kızları yokşayım ben de. Uyoqdagilar, bu yoqdagilar hammalari tinch, to'g'rimi? Xudoga shukr. Ha, ko'z tegmasin. Biz suhbatni boshlashdan avval azizlar, yo'q deganingiz aniqlik kirib ketaylik. U yerda kim bor? Bu yerda turmush o'rtoqlari bor. Oilalari bor. Koreyalik. Koreyalik yigit. Ana sizlar nima? Sanghyuk. Junsang Sanghyuk'dagi Sanghyuk. Oo. Aktyor mu? Yo'q, ism bo'lgan. Ha, Sanghyuk bo'lsa o'zim Sanjar ekanda. Sanjar. Xullas, menda bir taklif bor. Keling, suhbatimiz avvalida bular ijrosidagi o'sha koreyalik kelin filmidan ozgina parcha tomosha qilsak, keyin suhbatni davom etamiz. Bo'lmasiz. Qani? Junsang bor-ku? Kinoda haligi. Junsang. Junsang. Ha, ha, Junsang. Ne, Junsang. Siz uni tanisizmi? Osiyo. Junsangni bilasizmi? Ne? Voy! Junsangni singlisimisiz? Ana, mana shu qizimiz Dildoraxon bo'ladilar. Bu filmni suratga olingan ancha yillar bo'lib ketdi. Menimcha bir 8 yilmi, 9 yil, 8 yil. Yaxshi. Eslolmayman. Shu film sababsiz Koreyaga bordingizmi yo u filmdan oldin Koreyada yashirdim. Undan oldin Sanjar bilan aqtpaymoq qilgansiz. Ha, 3 yildan keyin qizalog'im 2 yoshmi, 3 yosh bo'lganda shunda kelganman. Sen Hyuk bilan qayer tanishgan sizlar? Shotda Toshkentda. Voy, qaray. Qoy. Ko'z tegmasin. Sen koreyslarga o'xshaysiz. Ish o'xshab ketmadi. Siz meni ko'rgansiz-ku universitetda. O'zi hamma o'xshatardi koreyslarga. Biz 2004-2008 yillarda hozirgi O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida birga o'qiganmiz. Men jurnalistika yo'nalishidan, singlimiz Dildoraxon esa estrada aktyorligi yo'nalishida ta'lim olganlar. Yana bir ma'lumot eslatib o'tamiz. Bular taniqli, mahoratli, juda ham bir chiroyli kayfiyatda hamisha ko'ramiz bu insonni. Hamisha bahor. Sitoraxon Alimjonovani tug'ishgan opalari bo'ladilar. Tabassumlaringiz o'sha o'xshaydi. Farg'onadanlar, tug'ilgan joylar Farg'ona shahri, markazda tug'ilganlar. Shu bolaligidan san'atni yaxshi ko'rganlar, lekin oilada san'atkorlar bo'lmagan, to'g'rimi? Yo'q, san'atkor bo'lmagan. Bobolar, buvilar qanaqa qarashgansizlar san'at sohasini egallashingizga? Yo, o'zi buvimlar aytardilar, raqqosa bo'ladi, men televizorlarda ko'rib yuraman deb. A, siz raqsga tushgan ekansiz-ku bolaligida? Raqqosa bo'lganman-da, yoshligimda. Ha, keyin raqqosalikka kirganman. Raqqosalikni bitirayotgan paytim aktyorlikka qiziqib qolganman. Keyin kelib tayyorgarlik ko'rib aktyorlikka kirganman. O'sha raqslardan qolganmi hozir? Yo'q, hozir umuman tushdim. Koreyscha qo'shib qo'yib bermoqchi edik. Ular qanaqa o'ynaydi o'zi?
Ular o'ynamaydi ko, ular anu Blackpink, ana Yevropa eski qanaqa hip-hop. Ular o'zini nima deydi? Yo'nalishi. Milli raqslari bor. U anu anaqalarga o'xshaydi. Men naqa qilaman u qo'llarida bantlar. Ko'rsatib bering qani. Yo'q, uzun uzun iplari bo'ladi, to'g'rimi? Uni ko'rsatib bo'lmaydi. Aloqalarda anu qog'ati shalvar, ishtonlarda. Uni kiyimlarda o'ynasa chiroyli. Ajoyib bir narsalar harakatlar qiladi. Qanaqa harakatlar? Haligi teatrlashtirilganga o'xshaydi-da. Yo, ular to'ylarda o'ynamaydimi? To'ylarda o'ynamaydi ular. To'ylari ham unaqa bo'lmaydi. Zerikarli bo'ladi karislarning to'ylari. Juda zerikarli. Siz qanaqa bo'lgan? Zerikarli. Maliki ham zerikarli bo'lgan. 10 kishilik. Mekulasi. Yo'q. Qani to'ylari anu unaqa bo'ladi, anu zaklar. Keyin faqat ovqatlanishadi. Hamma kelib ovqatlanadi, tabriklaydi, ketadi. Ularni ovqat yeyishi to'y ekanda. Biz har kuni 3 mahal to'y. Bizniki juda ham chiroyli to'y, mazza. Bizni to'ylarimiz lekin juda. Sanjarni olib keldingizmi? O'zbekiston to'ylarini ko'rdimi? Ha, ko'rdi bir marta. Sanhyuk, Sanjar degan san. Biz o'zbekcha ism qo'yib oldik. Yahyo. O'zbekcha ismi bor. Yahyo. O'zbekcha ismi bor. Islom dinida qabul qilgan uchun. Musulmonlar. Yahyo, Yahyo deb ism qo'yishgan. Xayrli bo'lsa nikohingiz. Nima ish qiladilar Yahyo do'stimiz? Koreyalik. Hozir o'zimi mana shu firmam ham boshliqlari i tovarlarni olib, hozir boshqa ishni ham qilyaptilar. O'zbekchani biladim, bilmaydimi? O'zbekchani tushunadilarmi? Salom berishni biladilar. Bo'ldimi? Bo'ldi. So'kinishni biladilar. Ha, yaxshi, yaxshi. Ha, demak so'kolmasa kerak. Ayollarimiz so'kishlari bor-ku o'zi, hazil tariqasida. Qarang, Dildora bilan kulishlari o'xshaydi, ko'zlari o'xshaydi, tabassumlari o'xshashdi. Siz onangizga o'xshaysizmi yo otangizgami? Meni shu bilmayman kimga o'xshayman, lekin Sitor oyimlarga o'xshaydi. Sitor bilan opacham oyimga o'xshaydi. Men ozgina adamlarga o'xshab ketsam kerak. Uchta qizsizlar, ha? Ha, uchta qiz, bitta o'g'il. Ha, uka. O'g'il ukam ham oyimga o'xshaydi. Sitor ham oyimga o'xshaydi. Faqat men ichlaridan kechadan kelib qolganman. Oyim kichkinaligimda aytadilar, rosa urushqoq, naqa shaddod urushqoq. Ha, shunaqa edingiz institutda ham, to'g'ri. U nimaga institutda ham hamisha bahordirdi. Alda men. Rosa tuhmatchi, rosa. Yo'q, rosa tuhmatchi. Lekin hamma hamisha bahordirdi, doim. Siz adolatsizlikka qarshi edingiz, to'g'rimi? Shunaqa ro'yxat shakli. Hamma ayol shunday o'zi qizlar. Endi bizga qiziqda Koreyaning turmush tarzi, urf-odatlari, an'analari biznikiga yaqin, o'xshash tomonlari bormi? Mana yashayapsiz necha yildan beri? Biznikiga o'xshab ketadi ularni ham urf-odatlari. Mana ota-onasiga hurmat, ota-onasiga qaraganda qarash. Qaraydimi ular ham? Qaraydi. Rosa ham hurmat qiladi ota-onasini. Mehr muhabbat. Endi anu qarindosh, uzoq qarindoshlar bilan bordi keldilar unaqa bizdaka, bizda uzoq qarindoshgacha keldi, bordi qiladi. Ularda juda ham anaqa vaqt ham kam, ish hamma ishlaydi-da, hamma tirichilik uchun. Qaynota qaynayingiz bormi? Qaynatam, qaynanam bor. Shuncha O'zbekistonda alp yigitlar, ha, sizga uylanaman deganlar qancha bo'lgan to'g'risida endi. Endi aynan Koreya endi. Yo, birinchi o'rinda tabiiyki taqdir bu. Endi lekin sabab ham bo'ladi-da. Sabab ham bo'ladi. Men o'zi Koreya seriallarini ham yaxshi ko'rardim. Koreyaga dengizlarini yaxshi ko'rardim. Kirib ketgan ekansiz-da. Kirib ketgandim. Lekin bir narsani aytaman, aytadiku, rostdan ham ikkita yelkada farishta o'tiradi. U farishtalar doim omin qilib turadi-da. Oyim doim aytardilar, senga sep olaman deb gapirsalar, sep olmayman menga. Men faqat bitta chimadonchida turmushga chiqaman. Keyin doim oyim aytardilar, sen bunaqa qilib urushib, mana bunaqa qilib yursang, seni o'zbek hech kim olmaydi dedilar. Oyimni gaplari shunaqa edi. Men aytardim, bo'pti, men o'zbekka tegmayman, men boshqa davlatga tegaman. Qizligingizdagi orzu, gapirgan gapingiz prosta oddiy gapirasiz-ku, shunda otingizdan chiqqan. U omin deydi. Gapga farishta omin deydi. Omin deydi. Shuning uchun hozir faqat yaxshi narsalarni o'ylayman. Yaxshi narsa gaplarni gapiraman. Faqat birorta dilxiraychilik, dilxirachilik bo'lsa, xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. Tashab qo'yadigan bo'lgan men qarigan. Yaxshi seriallar ko'rgan ekan. Hind filmlarini ko'rmagan ekansiz. Hozir meni piyari jipki fermer yuradi. Hindlarni ham rosa yaxshi ko'rardim. Turmushga chiqaman demasdim. Hindistonga boraman dedim, turmushga chiqaman demasdim. Shohruh xon, e'tiboringizga tushardingiz hozir. Oho, keladi bo'larmidingiz kim biladi? Gulxan atrofida aylanib deng. Mana tasavvur qiling, siz hozir omon-omon dasturida boshlovchisiz. Faqat bu omon-omon dasturi o'zbek tilida emas, koreys tilida olib boriladigan soni. Mana kamera. Tasavvur qilamiz-da. Biz mehmonmiz biz. Biz mehmon.
Annyeonghaseyo, omon omone, onul Anvarxon, Savlatbegi va Sumnida. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Uzbekistan ottiseyo. Zor, zor. Very nice. Uzbekistan, very nice. Gapirin, gapirin, gapirin. Varin, buldum. Bilganimizcha gapiramiz. O'zbekiston mazza, rosa xursand bo'ldim bu safar kelganimda. Annyeonghaseyo, haebakkanyo haeng dildorayeyo. Yeorobun, onul Gyeongsangnam-do geochang-e wasseundeyo. Geochang hameon ireon maisseunneun sagwa-jo. Onul-do jeowa hamkke maisseunneun sagwa mogeuro ppalli gayo. Haeryeo yurganeungde, siz Seul-de yashaseusseun? Seul-ge yaqin. Nima? Shihun, yangi shahar. Ha, yangi shahar. Yonida, biqinida joylashgan, bilaman. Eshitganman. Mana shu koreyslar bilan bitta joyda yurganingizda, bozor yoki bir marketlarga kirganingizda, hech kim sizni ajratmasa kerak-a? Gapirmasam ajratmaydi. Gapirsam, koreyscha gapirsam aksentli bo'ladi, bir aksentli bo'ladi. Ular sizga hayrat bilan boqsa kerak. Sen davlat deymasan, deysan. Sizga bunday hayrat bilan boqsa kerak, ko'zlari kattaroq ekan bizgidan deb. Ko'zlarim kichkina. Yo, ularga qaraganda, ular juda yo'q, yo'q, ular endaqa nima deyshadi? Maqtagan bo'lmaymanmi? Koreyalini chiroyli varianti deyshadi. Koreyali qizlarni chiroyli varianti deyshardi o'sha paytlari. Yashang go'zalsiz. Qiz kimga o'xshaydi? Sizgami? Turmush o'rtog'ingizgami? Hamma siz bilan bir xil deyshadi. Menga o'xshasa kerak-da. Karaoke shartimiz bor. Darvoqa, to'ppa-to'g'ri. Karaoke shartimizda bir qo'shiqni birga ijro etishimiz kerak. Ana qarang. Koreyada yo'q bunaqa narsa. Ko'ryapsizmi? Texnikani ko'ryapsiz. O'sha telekanallaringizda yo'q. Bunaqa shart. Bizda faqat. Sizga ma'lumroq va mashhurroq qo'shiq tanlayapmiz. Mana. Malikun to'g'risi qo'shiq aytishdi, uncha bilmayman. Mayli, bir qaraylik jonib aytadi. Harakat qilib ko'ramiz, a? Hammamiz, a? Birgalashib. Qani? Ovozini kuchaytiring endi Anvar Azimov. Juda go'zal. Chiroyli yashillar. Hamma yaxshi ko'rar ekan shuni. Va bank filmida. Ha, men ko'rmaganman u filmni. Men ko'rmayman. Nahotki, ketdik. O'zbekchada o'qiy olmayman. U koreyschada o'qiymanda ma? Nima dedi bu? Bu aytayaptiki, men ketishim kerak. Endi ilojisi yo'q, deyapti. Senga sevgini berdim, sendan sevgini oldim-ku. Bitta ko'rsam zo'r period qilib beraman. Lekin so'zlari juda ham ma'noli ekan. O, yig'latadigan ekan. Sevgi beribdi, sevgini olibdi-da ketishim kerak, deyapti. O'zi ham ketgan, ha? Ketgan bu. Ketgan. Niyatga qarabdi hamma narsa. Juda xursand bo'ldik. To'g'ri. Samimiyatingizga ko'z tegmasin. O'zgarmayapsiz bu bola. Rahmat. Siz kamtarsiz. Rahmat. Ko'z tegmasin. Oilangiz baxtiga doim sog' bo'ling. Rahmat. Siz baxtingizga mana thank you, ya'ni Yahyobek omon bo'lsinlar. Shu farzandlarni rohatini ko'rib, qayerda bo'lsangiz ham baxtli bo'lyapsiz, bo'lsin. Mana shu lahzalarda azizlar biz ham siz bilan xayrlashishimiz kerak, chunki vaqt shuni taqozo etmoqda. Umid qilamizki, ortda qolgan fursatlarda zerikmadingiz, aksincha kayfiyatingiz ko'tarildi. Mana shu kayfiyat, mana shunday ruhiyat, bayramona kayfiyat sizni bizdan aslo tark etmasin deymiz. G'oyibona bo'lsa-da bugun nafaqat O'zbekiston Respublikamiz bo'ylab, balki tasavvurimizda Koreyaga ham sayohat qildik. Biz bundan albatta baxtiyormiz. Endi donishmandlardan biri shunday deydi. Samimiy bo'lish o'zini o'zidek ko'rsatishni anglatadi. Bugungi mehmonimiz ham juda ham oddiy, samimiy, xushchaqchaq, hayotsevar insonlar. Mana shu samimiyat hech birimizni hech qachon tark etmasin. Umid qilamizki, kun davomida yaxshi kayfiyatdagi yaxshi insonlar hamisha sizga hamrohlik qilishadi. Doimgidek dasturimiz borasida fikr mulohazalaringizni kutib qolamiz. Ularni ijtimoiy tarmoqlar orqali yo'llashni unutmasangiz bo'lgani. Yana mening yurtim telekanalda saodatli va mana shunday yorug' tonglarda ko'rishguncha sizlar omon bo'ling. Ko'rsatuvimizni estrada xonandalari Oybek va Nigora chiroyli bir qo'shiq bilan yakunlashadi. Omon bo'ling.